Juda ham qo'rqinchli, juda ham qo'rqinchli oyat. Bu shunday bir oyatki, har bir namoz o'qimaydigan insonga aytgim keladi. Men benamoz birodarlarimga aytaman. Iltimos, mana bu oyatga qalbing bilan quloq sol. Iltimos birodarim, mana bu oyatga e'tiboringni qarat. Bu oyatki Alloh subhanahu va taolo Muddassir surasida aytadi. Jahannam ahli haqida. Ularga jannat ahli savol beradi. ما سلككم في سقر. Ularni do'zaxga tushirgan, ular e'tirof etgan eng birinchi sabablari: قالوا لم نك من المصلين. Subhanalloh. Iblisning insonlarni namoz o'qishdan qaytarish uchun ishlatadigan so'zlardan biri. Ertaga o'qiysan, kechroq o'qiysan. Unga ergashganlar aytishadi. 20 yosh bo'lganimda o'qishni boshlayman. 40 yosh bo'lganimda o'qishni boshlayman. Hattoki ularga o'lim kelgunicha namoz o'qimasdan cho'zib yurishadi. U esa ogohlantirmasdan keladi.